Ertaroq boshlashlik kerak bolalarni odam qatori qo'shishlikka. Eplay olasan, qilasan, bor. Bering mashinangizni yuvsin bir marta. Yuvib bo'lgandan keyin bilasiz qanaqa bo'lishini. Зато yuvdi-da. Dadamning mashinasini men nima qildim deydi? Yuvib berdim deydi. Tushunarliga, birodarlar. O'ziga ishonchi ortishiga yordam beraylik. Nimanidir yuklaydi ularga. Xudo berganiniki 15ida bosh, Xudo urganni bolasi 30ida yosh. Nimaga 30ida ham yosh? Chunki o'sha kichkinaligidan bu bolani o'ziga o'zini ishonchini ziyoda qilib katta qilinmagan. Bola o'zini nuqsonli his qilishligi, o'zini boshqalardan kam deb his qilishligining sabablarini ko'ryapmiz. Shulardan bittasi ota-ona oshiqcha po'palashib bolasini. Bolasiga biror narsani ishonib topshirmasligi. Masalan, bir odam bolasini uylaydi, qo'liga pul bersa, borib bozor qilib kela olmaydi uyga. Nimaga desa, uylanguchi bo'lgan hayotida bir marta shu ishni qilmagan. Yoki qizini turmushga berishdan oldin ona ta'lim tarbiyani o'rgatmagan, ovqat pishirish, non yopishdi, uy tutishlikni erga bergandan keyin qiylanib qoladi.